Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz Andijon viloyati Bo'z tumanida tunaka ishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimizga общий hisobda tunakamizni hisobida 177 kvadrat tunaka ishlatganmiz, 58 metr tarnov qo'yib berganmiz. Общий hisobi 26 milliondan jicha oshiqroq bo'lgan. Hozir sizlarga qayerlar 26 millionga bitganini qisqacha обзор qilib o'tib ketamiz. Qo'ldan kelgancha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrdonlar, обзор imizni boshladik. Bu ko'cha tomon shapkasi. Ko'cha tomon shapkasi 177 kvadratni ichida. Shu tashqari ko'cha shapkasi ham bor. U chekkasi narigi tomonda archalar bekitib qo'yyapti. Ko'cha tomonimizni qilib berganmiz. Bu joyimizga 0,35 listimizdan ishlatganmiz. Oq, мокрый ranglarimizdan, tilla ranglarimizdan qo'shilgan holatda ishlatganmiz. Sifatiga o'zinglar baho berasizlar, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Bu tarafimiz ko'cha tomondan kirganda darvozaxonamiz, kobra fasonda bo'lgan. Bu joylarimiz ham darvozaxonamizni o'rtaga kosmos o'rnatamiz qachonlardir, hozir emas faqat. Darvozaxonamiz ham bor. Kvadratimiz ichida hamma tushunib olgani ma'qul. Joylarimizni ko'rib, davom etib ko'rib tursanglar, necha kvadrat, 170 kvadrat qayerlar bo'lganini ko'rsatib o'taman imkon boricha. Tarnovlarimiz, ko'cha tomonlarimiz ham tarnov qo'yilgan. Bu chekkadan burchakkacha, burchakdan дальше u narigi tomonga borgan. Общий hisobda 58 metr tarnov qo'yilgan. Hozir sizlarga hammasini qilgan ishlarimizni ko'rsatib o'taman. Buni ichida 177 kvadratni ichida короб larimiz ham bor. Bu yer yopilgan, akfani tepalari yopilgan, стойка lar tushgan. Bu yerda bitta стойка tushgan, ikkita tushgan va yana bir donayu ikkita, общий to'rtta shunaqa стойка miz ham tushgan, tunakadan bo'lgan стойка miz. Hani o'rtada стойка bo'ladi-yu, anaqa taxtadan, xoridan. Shu стойка ni o'rab berganmiz. Chiroyli holatda qilib berganmiz. Bu tarafimiz mana shu burchakda to'xtagan. Bu burchakdan to'xtab, общий hisobda 177 kvadrat qilib berganmiz. Двойной fasonda. Nimaga двойной fason deganlariga, bu shapkamiz, o'stirmamiz 130 santimetrlik или 125 santimetrlik joyimiz bo'lgan. Shuni evaziga двойной fasondan bo'lgan. Shapka o'stirmamiz qancha katta bo'lsa, fasonda xohlagan fasoningizni qilishga imkoniyatingiz bor. Faqat anaqa akfalarimiz pastda bo'lmasa, sal teparoqda, mana yerdagi xorimiz teparoqda bo'lsa, shunda bemalol, masalan, tushsa ham bilinmaydigan holatda bo'lib o'tadi. Bu joyimiz ham normalniy holatda bo'lganligi uchun даже bu yerda короб hosil bo'lib oshib qolgan joyimiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha hamma yo'g'ini ichida qilib beryapmiz. Listimizni yupqa qalinligiga qarab summamiz chiqadi. Oxiri 140 ming so'm 0,4 listimizda bo'ladi. Uni pastiga tushadi 0,37, 0,35, 0,3 listlarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.